Ishlarim yurishmay yurib turibdi. Boshimdan har xil kun o'tib turibdi. Yonimdan nomardlar chiqib turibdi. Arzim yo'q Xudoga, shunisiga ham shukr. Boshimga ish tushganda hamma qochishdi. Orqamdan g'iybat u toshlar ochishdi. Eng yaqin ishonganlarim meni sotishdi. Arzim yo'q Xudoga, shunisiga ham shukr. Omadim bir ketdi-yu qaytib kelmadi. O'shanda yonimda hech kim bo'lmadi. Shunda ham yurakda olov o'lmadi. Arzim yo'q Xudoga, shunisiga ham shukr. Allohim yuzin ochib barcha nomardning bugun qaytib berdi yana omadim. Angladim kim do'st u kimlar dushmanim. Arzim yo'q Xudoga, shunisiga ham shukr.